Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun biz Samarqand egarlarini ko'rsatyapmiz. Kimda mana shunday Samarqand egarlar kerak bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Ko'pchilik bizdan lokatsiya so'raydi. Telefon Google kartaga kirib Sayfullo ot anjomlari deb yozsangiz, местоположение, lokatsiya chiqadi. Samarqand shahar ot anjomlar do'konimizni lokatsiyasi chiqadi. Lokatsiyaga kirsangiz, qiynalmay topib kelasiz. Samarqandda ot anjomlar do'konimizni lokatsiyasini yozib qo'yganmiz. Sayfullo ot anjomlari deb yozing. O'shanda местоположение o'zi avtomatik telefoningizga ulanadi. Bizni manzil. Ko'rib turganingizdek, ot anjomlar do'konimizda otga kerakli barcha anjomlar bor. Защитник, qamchin, ayil pushton, chilgi jahaldiriq, otga kerakli barcha anjomlar bor. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarida ijtimoiy tarmoq, Telegram, WhatsApp ham bor. Mana paylangan egar, chopma egar, chexollangan egarimiz, etiklar, kumush komplekt, mana kumush komplektlarimiz bor. Otning oyog'iga защитник lar, нагайка lar, yopinchiqlar, ko'krak fartuklari bor mana. Otni laqabi yozilgan ko'krak fartuklar, telpaklar, otning ustiga yopinchiqlar, ko'krak imildiriqlarimiz mana. Защитник larimiz bor, etik защитник lar plastmassa qo'yilgan.